kesish kerak. Yo'q, kesyapti. Kesamiz endi. Yo'q, to'xtang. Kesish ko'rgan telefon qilib o'zi kelib kesdi. Yo'q, kes. Bar kesasiz ko'r. Nima qilasan? Xon to'xtang. Sana bilet. Kamera bro tilat top keda. Na qol qimirlaysan ey. E az qani bro tilat top kelaylarda. Petrol qot tizim qonoq tizim bo'ldi buni bilet. Skorga telefon tarzis. Kamera. Qulog'i yana kesdi. Qimirlamasan. Hazır. Mana qaray, ochiq bildi. Adga olmasa ham qon qo'ysak. Nima qilasan? Ortasi ko'zgan septi. Ozgan, ozgan. Ko'p chetma, chetma chiqdi yo'q. Ha, de. Endi nima qilsang bo'ladi, mana? Nima qilib bo'lmaydi quloqda endi. Qamro telefoning olib qo'ydi. Telefon qilaylik. Qaray, telefon. Muzika, telefon. Sizlar qoldingiz ishlasam, yaqinda o'tirsam, telefon. Tezroq bo'lay, telefon. Ali salomu alaykum. Varak tumanidan. Qurovda orqasida yarim yirtildi-da. Birinchi yordam nima ko'rsatiladi yerda? Borboy stakanga suv olib keldi. Axir o'zlari. Birinchi yordam nima ko'rsatib bo'ladi? Stakanga suv olib keldi. Yarmiga tekiganda tomirlar hammasi kesilib ketgan. Xamir olib kel stakanga. Ochib qo'ydim. Xamirlar. Bu, ha. Bog'lash kerak. Yo'q, kesib tashlash, kesib tashlana baroga. Tiki bo'lmaydi ekan. Kesib tashlana, nima bo'lsa? Suv olib ketib ko'radi. Nima foydasi uni? Ha? Ani endi qonaydi, hozir zakshim qonaydi. Kesish kerak-da buni. Yangi kok qo'yam, kesamiz. Kesib tashlab, ana pokiga bilan jizzaram sirta lezgacha qo'yib. Yangi lezga qo'y, yangi lezga qo'y. Jin olamiz qo'yamiz. Ey aka, da ishlasa qilmaydi, katta bo'lsang operatsiya qildirasan keyin yana. Yo'q, ey, o'man. Yek, pokiga kesa, kesa. Bo'lib, to'xtarasan qarab. Qon to'xtatish. To'xta. Ey, yo'q. Skorga iloji yo'q. Kes, baribir kesasiz skor. Nima qilasan? Qon to'xtatasan. Skor ham kesadi hozir. Menga qarab kesadi. Boshga aylanadi. Buni qara, ochilganini ko'ryapsanmi orasini? Quloq ko'ryapsanmi qonni? Orqasi bu yoqqa ochildi. Bora, skorga telefon qil. Baribir kesish kerak. Yo'q, kesyapti. Kesamiz endi. Yo'q, to'xtang. Kesish. Skorga telefon qil, o'zi kelib kessin. Yo'q, to'xtang. To'xta. Xo'sh, bironlar laptop kelasini bog'laydi? Yo'q. Aslini ko'rib turibman. Ya bu bilan kut qilan quloq teris qoladi bu. Yo'q, aka kerak emas, kesma. Iloji yo'q, baribir kesiladi. Kesadiz. Kes bu. Aka kesmaydi. Otga bog'lash uchun qaram top kela. O'tir bu. Aka. Xo'sh, kesma. Xo'sh, kesma. Bu zaifa bu. Aziz, quloqni ko'rsa qanday quloq bo'lsin? To'xta. Kes. Hozir skoraga ketasan. Skor keladi hozir. Qon ketyapti bular. Chora najob. To'xta. Yuzingni ochamiz, Ibar. To'xta mana. Asta shuni kallang, kallang pasaytir. Tegma, tegma. Quloqqa tegma. To'xta. Nomana. Ana shuni qil. Uchla qat quloqingga yop. Qo'yib yuborma, qo'yib yuborma. Yur boshingni yuvaylik. Quloqingni. Qaldadik, dalbay yo'q. Ishlab qiladi. Ishlab tur, to'xta, ishlab. Kraskami? Qo'rqdingmi? Ha?